qotilligini o'zi oshkor qilgan ayol. yetti yoshli Fiona Bill Norgemtondagi Eastfield Akademiyasida boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lib ishlardi. U paytda Fionaning qilmishi gazetalarning birinchi sahifalarida paydo bo'lishini hech kim tasavvur ham qila olmasdi. Voqea 2021-yilda Angliyada sodir bo'ldi. Uni taniganlar o'z ishini yaxshi ko'radigan, shogirdlari mehrini qozongan do'stona va mehribon ayol sifatida ta'riflaydilar. U 42 yoshli yigit Nick Billingham bilan Londondan 60 mil shimoli g'arbda joylashgan Northamptonda yashardi. Ular Moor ko'chasida joylashgan uyda yashashgan. Ular 17 yildan beri birga bo'lsalar-da, so'nggi paytlarda juftlikning munosabatlari yaxshi kechayotgani yo'q edi. Nikuni bir necha marta tashlab ham ketgan va 2021-yilda ular nihoyat batamom ajralishdi. Ajrashganidan keyin Nik onasiga hozir Fey ismli ayol bilan yashayotganini va u bilan juda baxtli ekanini yozgan. Nik bilan ajralishi ayolda kuchli iz qoldirdi va ko'pchilik buni payqadi. 2022-yil fevral oyining oxirida ajralishdan deyarli 4 oy o'tgach uning ruhiy salomatligi yomonlasha boshladi. U endi hamma narsa Nikni eslatadigan uyda boshqa yashay olmadi. Shunday qilib u Northamptondan 200 mil uzoqlikda joylashgan Cambria shahriga ko'chib o'tdi. yil 15 mart kuni uning o'z yaqinlariga yuborgan SMS xabari ularni xavotirga soldi va shuning uchun ular politsiyani chaqirishga qaror qilishdi. Tekshiruv chog'ida politsiya Fionani ijarada turgan uydagi vannadan og'ir jarohatlar bilan topdi. Uning mobil telefonidan dahshatli musiqa yangrardi. Fiona hammomda yalang'och yotar, suvda esa ovqat qoldiqlari bor edi. Uni o'ldi deb o'ylab Constable darhol tez yordam chaqirdi. Politsiya guruhi uni vannadan olib chiqib, o'ziga kelishiga yordam berdi. Keyin Constable atrofga qaraydi va ko'k jildli daftarni topadi. Uning yonida esa Fiona yozgan xayrlashuv xati ham yotardi. Daftarda Fiona o'z ruhiy salomatligi haqida hammasini yozib qo'ygan edi. Tez yordam mashinasi Fionani kasalxonaga olib ketdi. Shifokorlar uni davolayotganda politsiya uning daftarini sinchiklab ko'rib chiqishdi. Ular uning ichida qandaydir dahshatli yozuvlarni topdilar. Fiona birovning hayotiga zomin bo'lganini tan oldi. Yozuvlarda Fiona uzoq vaqtdan beri munosabatda bo'lgan sevgilisi dahshatli odam bo'lib chiqqani va shuning uchun uni hayotidan judo qilganini yozgan. O'tgan yili hamma narsa o'zgarganini va har safar Nikuni aldaganida uning ruhiy salomatligi yomonlashganini yozgan. Uning so'zlariga ko'ra u doim uni kamsitgan. 2021-yil oktyabr oyida u hatto unga tupurgan. Uning aytgan har bir jerkishi va qilgan har qilmishi boshqa Fionani kuchaytirgan. Ayol uni Lola 2 deb nomladi. U o'ylamasdan, qo'rqmasdan va shafqatsiz ravishda rejalar tuza boshladi. Halloween bayramidagi Nikning yomon xatti-harakati uni shunday qarorga kelishga majbur qildi. U hamma narsani ehtiyotkorlik bilan rejalashtirgan. Qotillik sodir bo'lgan kuni u maktab ma'muriyatiga qo'ng'iroq qilib, ularda koronavirusga chalinganini aytdi. Nik ishdan qaytgach, uni hammomga kirib chiqishini iltimos qildi. Nik yuvinayotganida u pichoqni butun vaqt davomida xalatining cho'ntagida ushlab turdi. Keyin uni karavot yonidagi tortmaga yashirdi. Keyin Fiona unga surpriz borligini aytdi va Nikka ko'zini bog'lab qo'yishni taklif qildi. U shunday qilganida ayol unga bir necha marta pichoq sanchdi.
Unikni pichoqlaganida erkak nima uchun degancha yerga quladi. Fiona onasiga Nikning nomidan 1-2 marta xabar yubordi. Shunda hech kim uni qidirmadi. Politsiya Fionaning daftarining mazmunini bilib olgach, u Nik bilan birga yashagan Mur ko'chasidagi o'sha uyga borishdi. U yerda ular dahshatli dalillarga duch kelishdi. Misol uchun, yer to'lida bir nechta shubhali narsalar, shu jumladan matras bor edi. Tergovchilar uni o'g'irishganlarida matras orqasi qonga belanganini ko'rishdi. Lekin eng dahshatlisi ular uning orqasidagi bog'da Nikning jasadini topishdi. Bilingimning qoldiqlari gilamga o'ralgan bo'lib, postloq, tuproq, yog'och qipig'i, turli xil qoldiqlar va hatto beton plitalar tagiga ko'milgandi. Erkak hali ham niqobda edi. Niqobning ichki tarafida "Bu mening ertasi kuni ertalabki yuzim" degan yozuv yozilgandi. Uning tanasi kabellar, shlanglar va polietilen paketlariga o'ralgancha yotardi. Jasad topilgan kunning ertasiga o'rganib chiqildi. Ma'lum bo'lishicha, Nik bo'yinning o'ng tomoniga bir marta pichoq sanchilgani natijasida o'lgan. Ya'ni pichoq o'ng bo'yin venasini kesib, qizilo'ngach va traxeyani jarohatlagan. Bunday jarohat hujumchidan juda katta kuch talab qilgan. 2022 yil 22 martda politsiya Fiona Billni hibsga oldi va uni Nik Billingimni o'ldirishda aybladi. Nikning o'limi haqida bilgach, uning oilasi juda istirob chekdi. Ular Fiona Nikning telefonidan o'zlariga va uning do'stlariga xabar yuborish uchun foydalanganidan hayron qolishdi. Fiona Billning hamkasblari va uning shogirdlarining ota-onalari sevimli o'qituvchisining shunday qorong'u va dahshatli tomoni borligini bilib hayratda qolishdi. Tergov jarayonida 2021 yil 1 noyabrda vafot etgani aniqlandi. O'sha kuni qotillikdan keyin Fiona jinoyat izlarini yashirishga harakat qildi. U hamma narsani oldindan o'ylab qo'ygandi. Fiona hammaga koronavirusni yuqtirganini aytib, uning ixtiyorida 10 kun bo'lishini va bu vaqt ichida uning uyiga hech kim kira olmasligini bilar edi. U onlayn anketani to'ldirish uchun test natijalarini soxtalashtirgandi. 2 noyabr kuni soat 10:00 da Fiona hamma izlarni tozalashni boshladi. Ayol o'zining va Nikning akkauntidan foydalanib, Amazon'dan bir nechta tozalash vositalari, yangi shvabra, chelak, og'ir yuk tashish uchun qoplar, yangi matras, ko'rpa to'shak, kiyim kechak hamda devor va oynalar uchun bezaklarga buyurtma berdi va pul to'ladi. O'sha kuni kechqurun soat 7:00 da u bog'darchilik qo'lqoplari, zanglamang degan po'latdan yasalgan belkurak va tintlangan bog' chiqindisini yoqish uchun konteyner moslamasini sotib oldi. Bundan tashqari u o'zi uchun ham narsalar sotib oldi. Shokolad, xushbo'y shamlar, hojatxona buyumlari, yumshoq mebellar va kiyimlar. Fiona Nikning hayotiga zomin bo'lganidan 2 hafta o'tgach, ayol yana xarid qildi. Supermarketdagi videokuzatuv kameralarida uning 13 noyabr kuni turli buyumlar, jumladan keyinchalik qabr yaratishda foydalangan qurilish materiallarni sotib olayotgani tasvirlangan. Fiona bir necha oy davomida Nikning oilasi va do'stlariga uning nomidan xabarlar yuborib turdi. Bundan tashqari u hatto Nikning onasini Rojdestvo ziyofatiga o'z uyiga taklif qildi. Bu 2021 yil 23 dekabr kuni. O'g'li allaqachon hovlida dafn etilganidan bir necha hafta keyin edi. Nikning onasi sud paytida Fiona Nik ko'milgan joyni yashirish uchun u yerga mebelni ko'chirganini aytdi. Fiona odatdagidek ishlashda va shaxsiy hayotini olib borishda davom etdi va ruhiy tushkunlik alomatlarini ko'rsatmadi. Biroq shunga qaramay uning holati yaxshi emas edi. Intervyulardan birida Fiona hatto Nikni o'chirilgan fayl deb atadi. Ularsiz u yangi hayot boshlashi mumkinligini ta'kidladi. Fiona bil dastlab qotillik sodir etganini rad etdi. Biroq keyin Nikni o'ldirganini tan oldi va bu qasddan sodir bo'lmagan jinoyat ekanligini da'vo qildi. Biroq prokuror boshqacha fikrda bo'lib, u adolatga erishishga harakat qildi. Sud jarayonida u Nik Billingim boshqa ayollar bilan aloqada bo'lganini va shu tariqa Fionani ko'p marta aldaganini, shuningdek Nik Fionani bir necha bor tark etganini, biroq har safar uning oldiga qaytib kelganini aytdi. Bundan tashqari Nik bilan birga bo'lgan ayollardan biri undan homilador bo'lib farzand dunyoga kelgani ham ma'lum bo'ldi. Fiona ehtimol bularning barchasi haqida bilgan, ammo Nikni qayta qabul qilmaslik va u bilan munosabatlarni abadiy uzish o'rniga uni o'ldirgan va jazodan qochish uchun dahshatli rejani o'ylab topgan. Bunga javoban advokat Nikning nomaqbul xatti-harakati natijasida Fiona uzoq yillar davomida ruhiy muammolardan aziyat chekkanini qayd etdi.
hukm chiqarishdan oldin ayolning ruhiy holati tekshirilishi kerak edi. U ko'p yillar davomida yolg'iz o'z muammolari bilan kurashgan. Jinoyatdan keyin Fiona maktabda ishlashda davom etdi va u hatto Londonda ekskursiyada qatnashdi. Biroq poytaxtga qaytganidan keyin bir necha hafta o'tgach, Fiona maktab direktoriga kasal bo'lib qolgani haqida qayta-qayta xabar yubora boshladi va bir kun kelib umuman aloqaga chiqmay qoldi. Xavotirga tushgan direktor Fiona'ning onasi bilan bog'landi. Biroq Fiona'ning onasi unga qizi go'yoki Londonga xizmat safariga ketganini aytdi. Shundan so'ng darhol direktor politsiyaga murojaat qilib, uning yo'qolgani haqida xabar berdi. Politsiya Fiona'ning Kindle yaqinida ijaraga olgan uyi manzilini aniqlashga muvaffaq bo'ldi. Politsiyachilar Fiona'nikiga kelganlarida u ularni bir o'zi qolmoqchi bo'lishni xohlayotganiga ishontirdi. Ammo atigi 3 kundan so'ng Fiona oilasiga "Barchangizni juda yaxshi ko'raman, juda afsusdaman" degan xabarni yuborganidan keyin ular unikiga yana qaytib kelishdi. Fiona oxir-oqibat o'z aybini to'liq tan oldi. Keyin u hakamlar hay'atiga qarata Nick bilan ularning bahslari juda xunuk darajaga yetganini, Nick bir necha bor devorga ovqat uloqtirgani va u o'zi universitetda o'qib yurganidan beri antidepressantlarni qabul qilishini gapirib berdi. U shuningdek ular bir-birlarini uchratganlarida quruvchi bo'lib ishlagan Nick munosabatlarning boshida juda g'amxo'r va e'tiborli bo'lgani, vaqt o'tishi bilan esa sekin yomon tomonga o'zgarganini aytdi. Fiona'ning aytishicha ular o'rtasidagi kelishmovchilik asosan oddiy maishiy masalalar sababli bo'lgan. Masalan, shkafdagi barcha narsalar bir tarafga qaratilgan holda osilishi kerak edi. 2024 yil 30 mayda ushbu ish bo'yicha so'nggi sud majlisi bo'lib o'tdi. Sudya o'z bayonotida Fiona'ning harakatlarini shaytoniy va qabih deb atadi. Uning so'zlariga ko'ra, u Nikning o'limidan afsusda emas. Shuningdek, jazodan qochish uchun u bir boshli butun rejani o'ylab topgan. Shuningdek, u Nikning 2 farzandini bilib, Fiona ularni otasiz qoldirganini ta'kidladi. Fiona'ning eng kam qamoq muddati 15 yil edi. Ammo og'irlashtiruvchi holatlar hisobga olinib, qamoq muddati 25 yilga oshirildi. Shundan so'ng sudya ushbu ish bo'yicha yengillashtiruvchi holatlarni topib, jazoni 20 yilga qisqartirdi. Shunday qilib, Fiona Bill 20 yillik qamoqdan keyin shartli ravishda ozod qilish imkoniyati bilan umrbod qamoq jazosiga hukm qilindi. Yanada qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun Ziyoda va YouTube kanaliga a'zo bo'ling, like va izohlarda faol bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.